Sergeli tumanidagi portlash sodir bo'lgan hududda tezkor qidiruv guruhlari chodirlar tikilgan holda hodisa oqibatida jabrlangan fuqarolarga yordam ko'rsatmoqda. Shuningdek, voqea joyida portlash hududini tartibga solish va tozalash ishlari boshlangan. Buning uchun ishchilar jalb qilingan. Sergelida yong'inni o'chirish ishlari davom etmoqda. Ijtimoiy tarmoqlarda yong'inni o'chirish uchun vertolyot jalb qilingani aks etgan videolar tarqaldi. Quruvchi massividagi portlashda jabrlangan uy egalariga yetkazilgan zarar qoplab beriladi. Moddiy zarar 2-3 kun ichida qoplanadi. Bu muammolarni hal qilamiz dedi favqulodda hodisa joyiga yetib kelgan Toshkent hokimi Shavkat Umurzoqov. Hozirda voqea joyiga bosh vazir Abdulla Aripov va boshqa mas'ullar yetib borgan. Oynala qo'yma ya sunnataga. Sinib ketgan oynalar. Romlarni qarang, qishiqligini. Qishiq ketgan. Oh my God, man.